Nima ish qilish kerak? Новостройка dom qurish kerak. Bo'ldi, quramiz. Biz ustani bo'ladi, любой narsani quramiz. Burj Xalifani oldiga aptekani biz qurgan. Manga qara, o'zi dom qurishga puling bormi? Ha, odamlar pulni yig'amiz, o'zini puliga qurib beramizda. Ko'pchilik shunaqa qilyapti-ku o'zi. Ya, to'g'ri lekin. Manga qara. Dom qura olamizmi o'zi? Ha, molxona qurganmiz-ku. Dom ham molxonada qurilyapti-ku. Raqsi, raqsi. Sen nima qilyapsan, ganduras? Ha, kovlayapman. A, tuprog'ing manga tushyapti-ku. Ha, nima qilay unda men hozir? Bu yoqdan kovla. Ha, bu yoqdan kovlash Ha, kerak. ha, bor. Ha? Endi saniki maniki tushyapti-ku. Ye, haqiqatdan ey. 50-50 chalik kalla ishlamayapti. E, давай, давай. E, uy qachon bitadi? Ha, mana katlavan ishlari bo'lyapti hozir. Ha, uylarning oti nima? E, oting nima edi? Tavakkal. Ha, Tavakkal Gardon. Tavakkal Gardon. Zilzilaga qimillamaydimi? Конечно, 9 ballgacha chidaydi. Menga qara. Shu zilzila biladi-ku. O'shani balini kim qo'yadi? Hakamlar hayot qo'yadi. Ravshan Ermatov ham qo'yadimi? U ham hakamku. Ha, men qayerdan bilaman? Toshkentga faqat 4 qo'yadi-da, 5-6 qo'ysa bo'lmaydimi chiroyli-ku? Nima bu? Dinamit. Shuni zajgalka bilan yoqasanda, paqirni ichiga tiqasan, bitta portlaydi, kotlovan tayyor bo'ladi. Yo'q. Ma tez tiq. Oldinga keking. Bo'ldi, bo'ldi. Chotki, chotki! Zajgalka qani? Paqirga tiqdim. Dinamit topib keldingmi? Ha, nima bo'ladi? Enangni eri bo'ladi, qara nima bo'lishini. Qara! E, bizni uy nechinchi etaj? 34-etaj. 34-etaji kecha sotmaganmidi? 5 ta odamga sotdi. Mashka. Bu uylaringizni kadastri chiqdimi? E, kadastr chiqdimi? Kadastr nima edi? Tilla menimcha. Ay yo'q, yerda nima chiqsa sizlarniki degandingiz-ku, kadastr chiqsa bizniki bo'ladi. Hey dada, a bularingiz g'irt mashinnik-ku. Undan ko'ra Sergeli Qumariqdagi Tower Up'dan olsangiz bo'lardi-ku shu uyni. Yonida aeroport bilan metro ham bor. Yo'q, e? E, ha, remonti ham tayyor, kadastri ham bor. Shundoq kirib yashardik dada. O'g'lim pulim yetmaydi-da. Dada, boshlang'ich 25-30% pulini to'laymiz. Yetmagan qismini taqsim to'lov tizimi orqali 5 yildan 10 yilgacha bo'lib-bo'lib to'lab yurardik. Uyni ham nomingizga сразу o'tkazib berardi. Nima bo'ladi o'zi? Jiddimi? Tavakkal, kadastr chiqdi-yu. Aka, kadastr olmaysizlarmi? Kadastr? Biz kadastr olmaymiz, tilla olamiz. Bizda kadastr bor edi-da. Oling. Raqsi, raqsi, mahkane.